Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Olmax erkaklar Fix Price kiyim do'konini sizlarga manzilini tushuntirib o'tib ketamiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Toshkent shahri, Chilonzor tumani, shundogina G'ofur G'ulom va Bunyodkor stadioni to'g'risida joylashgan Bunyodkor savdo majmuasini подвал qismida joylashganmiz. Do'konimiz 24/7 sizlarning xizmatingizda. Bundan tashqari do'konimizda alohida mana shunaqangi парковка larimiz bor. Bemalol mashinangizni xavfsiz joylashtirib, do'konga tushib, xaridingizni amalga oshirib ketsangiz bo'ladi. Endigi navbat do'konni sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Qani, ketdik. Do'konimizga keladigan bo'lsak, do'konimiz bo'limlarga bo'lingan: 100 minglik bo'limdan boshlab to premium bo'limgacha. Do'konimiz siz, aziz mijozlarimiz uchun 24/7 sizlarning doimo xizmatingizda. Kecha kunduz tashrif buyurib, xaridinglarni amalga oshirib ketsanglar bo'ladi.